Sonra qabını yeçib özünü tanıttı. Hind bint Utba. Xush gördük, dediler Peygamber Aleyhisselam. Ya Resulallah sözde devam etti Hind. İlgeri yeryüzündeki üyler içi de en harabasız sizin üyünüz buluşunu isterdim. Endisi en aziz uysuzunki buluşunu haklayım ben. Peygamber Aleyhisselam hali imanın bundan hem ziyade bulan deyip koydular. Son Ummu Hakim oradan durdu. İslamını izhar edip iltimas kıldı. Ya Resulallah, İkrim'e katıl kılışıncızdan korkup Yemen tarafına kaçıp gitti. Onge amanlık verin, Allah sizge amanlık versin. Peygamber Aleyhisselam o amandır dediler. Ummu Hakim Rumlik gulamını hamrohlikka olib darhol yo'lga tushdi. Cho'lning ichiga kirganlarda gulam sohibasini yo'ldan ozdirmoqchi bo'ldi. Ayol yolg'ondagan va'dalar bilan uni umidlantirib, arablarning bir mahallasiga yetganlarda ulardan yordam so'radi. Ular gulamni bog'lab qamab qo'yishdi. Ayol erini qadara-qadara oxiri Tihoma mintaqasida Qizil dengiz sohilida uchratdi. Ikrima bir musulmon kemachidan dengizning narigi qirg'og'iga o'tkazib qo'yishni iltimos qilardi. Ixlos qil o'tkazib qo'yaman derdi kemachi. Qanday ixlos qilay? Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu degin. O'zim shuni aytishdan qochib yuribman-ku. Ularning tortishuvi tugamasdan yetib kelgan Ummu Hakim Ikrimaga qarata, "Ey amakimning o'g'li, men eng yaxshi, eng afzal, eng oliy janob insonning oldidan kelyapman. Muhammad ibn Abdullohning oldilaridan kelyapman. Men u kishidan siz uchun omonlik so'radim. U kishi sizga omonlik berdilar," dedi. "Sen u bilan gaplashdingmi?" so'radi Ikrima. "Ha, gaplashdim. U kishi sizga omonlik berdilar." Ayol shu gapni takrorlay axiri erini qaytishga ko'ndirdi. Yo'l-yo'lakay Rumlik g'ulomning qilmishini aytib berdi. Ikrima islomga kirmay turib, o'sha mahalladan o'tayotganlarda g'ulomni o'ldirdi. Xordiq uchun to'xtagan manzillarning birida Ikrima xotini bilan qo'shilishni istadi, ammo ayoli bunga ko'nmay, qattiq turib oldi. "Men musulmonman, siz mushriksiz," dedi u. Ikrima taajjubga tushdi. "Ilgari bir gapni ikki qilmasding, birdaniga butunlay o'zgarib qolibsan." Ular Makkaga yaqinlashganlarida Payg'ambar alayhisalom ashablariga dedilar: "Birozdan so'ng bu yerga mu'min muhojir Ikrima ibn Abi Jahl keladi. Uning oldida otasini so'kmanglar, chunki o'likni so'kish tirikka azor beradi, mayitga esa yetib bormaydi." Darhaqiqat, ko'p o'tmay Ikrima ayoli bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning majlislariga kirib keldi. Payg'ambar alayhisalom azbaroy xursandliklaridan ridolarini ham kiymay istiqbolga chiqdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam joylariga o'tirgach, Ikrima so'radi: "Ey Muhammad, Ummu Hakimning aytishicha siz menga omonlik berganmishsiz. Shunday, siz omonsiz," dedilar u kishi. "Siz nimaga chaqirasiz, ey Muhammad?" yana so'radi Ikrima. Payg'ambar alayhisalom Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad Allohning bandasi ham elchisi deb guvohlik berishga, namozni doimo mukammal o'qishga, zakotni o'z vaqtida o'tashga chaqiraman deb islomning barcha rukunlarini sanab o'tdilar. "Xudo haqqi, siz chaqirayotgan yo'lingiz butkul haq, buyurayotgan narsalaringizning bari yaxshilik. Siz bu chaqiriqni boshlamasdan turib ham oramizdagi eng sodiq va oliy janob kishi edingiz," dedi Ikrima va qo'lini cho'zib iymonini e'lon qildi. "Guvohlik beramanki, Allohdan o'zga iloh yo'q va siz Allohning haq elchisisiz." So'ng dedi: "Ya Rasululloh, menga eng yaxshi kalimani o'rgatib qo'ying." "Sen uni hozirgina aytding," dedilar Payg'ambar alayhissalom. "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu." Ikrima hozirgina o'rgangan so'zlarni baralla aytdi. Shunda Payg'ambar alayhissalom dedilar: "Bugun mendan nima so'roving bo'lsa so'ra, qo'limdan kelsa albatta beraman. Sizga nisbatan qilgan jumla adovatlarim, sha'ningizga aytgan barcha noma'qul gaplarim uchun Allohdan mag'firat so'rab bering," iltimos qildi yangi musulmon. "Parvardigoro, uning menga nisbatan qilgan hamma adovatlarini, sen yoqqan nurni o'chirish yo'lidagi barcha xatti-harakatlarini, sha'nimga aytgan oshkor va maxfiy noo'rin gaplarini kechir." Ikrimaning yuzi quvonchdan porlab ketdi. "Ya Rasululloh, men ilgari odamlarni Allohning yo'ldan to'sish uchun qilib yurgan nafaqamni ikki barobar oshirib, Allohning yo'lida sarflashga, islomga qarshi kurashni tashlab, butun kuch g'ayratimni, molu dunyoyimni islom yo'lidagi kurashga safarbar etishga qasam ichaman. Shu kundan e'tiboran mu'minlar safiga pahlavon, kechalari namozda qoyim, kunduzlari ro'zador soyim, masjidlarda Allohning kitobini Muhammad bilan o'quvchi inson qo'shildi. U ko'pincha tilovat asnosida mushafni yuziga bosar, "Va Robbimning kitobi, Robbimning kalomi," derdi. Ko'zlari esa jiqqa yosh bo'lardi.
İkrime Allah'ın elçisiga bergan va'dasiga sodiq turdi. Tashna odam jazirama issiqda muzdek suvga qanchalik oshiqsa, Ikrime ham Yarmukda shunday ishtiyoq bilan chiqdi. Musulmonlarning ahvoli tang bo'lib turgan bir paytda otidan sakrab tushdi. Qilichining qinni sindirib, rumliklar qo'shinining ichiga kirib ketdi. Buni ko'rgach Xolid ibn Valid, "Ey Ikrime, bunday qilma, orqangga qayt. Sening o'liming musulmonlar uchun katta talofat bo'ladi", deb qichqirdi. "Meni o'z holim deb qo'y Xolid, sen payg'ambar alayhisalomning peshqadam sahobalaridansan, ammo men otam bilan o'zotga nisbatan ko'p dushmanliklar qilganman. Mana bugun ilgarigi gunohlarimni yuvish fursati keldi. Bilasanmi men payg'ambar alayhisalomga qarshi urushganimni? Endi kelib-kelib rumliklardan qochamanmi? Bu hech qachon bo'lmaydi", nara tortdi Ikrime. So'ng musulmonlarga navbatdagi g'alabani keltirgan Yarmuk ma'rakasi nihoyasiga yetganda, jang maydonida og'ir jarohatlangan 3 ta inson yotardi. Ular Xoris ibn Hisham, Ayyosh ibn Abu Robiya va Ikrime ibn Abi Jahllar edi. Tomog'i qaqrab ketgan Xoris bazor pichirlab suv so'radi. Unga suv uzatganlarda tashnalikdan tili tanglayiga yopishib qolgan Ikrimaga ko'zi tushib, "Unga beringlar", dedi. Ikrime ham suvni olmasdan sal narroqda chanqab lablari quruqshagan Ayyoshga ishora qildi. Ayyosh uzatilgan suvni ichishga ulgurmay dunyodan ko'z yumdi. Avvalgi 2 mu'min chanqoqlarini qondirolmay birodarlarining ketidan Darul Baqoga ravona bo'lishdi. Alloh ularning baridan rozi bo'lsin. Ularga bir qultum ichgandan so'ng tashnalik nimaligini mutlaqo bilmaydigan Havzi Kavsar suvidan ato qilsin. Firdavs jannati bog'larida rohatlanmoqni nasib etsin.